Assalomu alaykum. Oila tabiatning shoh asari, muqaddas dargoh. Millatning ertangi kunida oilada poydevor qo'yiladi. Milliy madaniyat, urf-odat, qadriyatlar o'rgatiladi. Ota-onaning eng asosiy vazifasi esa dilbandlariga kasb-kor, ilm-hilm o'rgatishdan iboratdir. Afsuski, so'nggi paytlarda ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokamaga sabab bo'layotgan bir jarayon haqida gapirib o'tmoqlikni joiz deb bildik. Maktab yoshidagi qizaloqni unashtirish marosimi keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Demak, bugun biz mutaxassislar bilan erta nikoh va uning oqibatlari borasida fikrlashamiz. Davlatimiz rahbarining oila qadriyati, millat qadriyatlarini asrab-avaylash borasidagi katta ma'nodagi siyosiy irodasi bu oilani asrashga qaratilganligini barchamiz yaxshi bilamiz. Mamlakatimizda mana shu oilalar, oila institutini mustahkamlash borasidagi ishlar bugungi kunda davlat siyosati darajasiga ko'tarilgan va bu borada ko'plab ijobiy natijalarga erishganligimizni ham aytib o'tishimiz kerakki, masalan, shu erta nikoh bilan bog'liq holatlarga to'xtaydigan bo'lsak, xabaringiz bor, mana 2019-yilda Oila kodeksiga o'zgartirishlar kiritilib, mamlakatimizda mana shu gender tenglikni ta'minlash borasidagi ishlarni bir namunasi sifatida nikoh yoshi qizlarimiz uchun 18 yosh deb belgilandi. Agar 2018-yilda mana shu erta nikoh holatlari 5000 tadan ziyod bo'lgan bo'lsa, biz 2023-yilda yakuni bilan qaraydigan bo'lsak, bu 124 baravarga kamayganligini ko'rishimiz mumkin. Bu juda ham katta o'ziga xos natija. Shu bilan birgalikda erta yoshdagi tug'ruq ko'rsatkichlarini oladigan bo'lsak, erta yoshdagi tug'ruqlarimiz ham mana shu 2017-yilga nisbatan 5-9 baravarga kamayganligini ko'rishimiz mumkin. Endi bu zanjir misolida agar kimdir o'zini vazifasini mas'uliyat bilan bajarmasa, shuncha qilingan ishlar natijasini ko'rsatmaydi. Hozir qaysi bo'g'in oqsayaptiki, baribir jamiyatda erta nikoh degan bir illat deymizda uchrayapti. Buni oqibatlari haqida ham fikr bildirsangizlar yaxshi bo'lardi. Oilani mustahkamligi faqatgina yoshlarga bog'liq emas, balki o'sha oilani asosini tashkil qiladigan bu katta yoshdagi shu oiladagi uchinchi shaxs degan shu iboralar kirib kelgan, ya'ni o'sha qaynona qaynotalarga, mana shu oilani boshqa a'zolariga ham teppa-teng bog'liqki, tasavvur qiling, mana yangi bir xonadonga tushgan kelin bu go'yoki bir yangi bog'ga o'tkazilgan bir nihol. Agar niholni parvarish qilsangiz, u ertangi kunda sizga yaxshi hosilini beradi. Lekin agarda u niholni u yerdan bu yerga ko'chiraman desangiz yoki unga bir noto'g'ri parvarish qiladigan bo'lsangiz, u qurib qoladi. Demak, bu yerda o'sha eng birinchi agarda oilani o'ziga bog'lab aytadigan bo'lsak, demak, oilani saqlab qolishga oilani barcha a'zolari mas'ul. Lekin bugungi kundagi bevosita mana shu jarayonga daxldor bo'lgan tashkilotlarimiz hammasi teng harakat qilib faoliyatni olib boryapti. 2023-yilda 21 dekabr kuni davlatimiz rahbari bir tarixiy, o'zi har bitta farmon qarorlarini tarixiy hujjatlar deb aytishimiz mumkin, oilalarni mustahkamlash hamda xotin-qizlar faolligini oshirish borasidagi qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorga imzo chekdilar. Avvalda mana shunday bir oilaviy nizoli holat bo'ladigan bo'lsa, mahalla fuqarolar yig'inlaridagi, o'sha hududdagi bir kayvonni onaxonlar, nuroniy otaxonlar kirib, ular bilan gaplashib, nasihat qilib, imom xatiblarimiz ota-onalarimiz gapirsa, ko'p oilalar o'ziga tez xulosa chiqarib, o'sha yarashib ketilardi. Hozirgi kunda ham bu jarayon juda ham o'ziga yarasha o'sha ishlar olib borilyapti. Hozirgi kunda o'sha mahallalardagi oilaviy qadriyatlarni mustahkamlash komissiyalari va uni tarkibida o'sha kerakli mana shu hududdagi ijtimoiy muassasalarni, o'sha tibbiyot bo'ladimi, ta'lim muassasalari, jamoatchilik hamma a'zolari o'shunga hukumat qarori bilan o'sha komissiya tarkibiga biriktirib qo'yilgan. Lekin bitta hozirgi aytayotganim, bugungi kundagi o'sha jamoatchilikni kuchini yetarli darajada biz o'sha oilalarni saqlab qolishda ta'sirini, natijadorligini yanada oshirish maqsadida aynan hozir men aytib o'tganim, prezidentimiz mana shu 401 sonli qarori bilan amaldagi mana shu oila
masalalar bilan shug'ullanadigan bevosita shunday tashkilotlarimiz bor. Mana masalan, oilaviy ajrim deganda ko'proq nima uchun oshib ketyapti deymiz? Oilaviy ajrimni qayd qiladigan ikkita juda katta organlarimiz bor. Ya'ni FHDO organlari, bu xalqimiz tilida ZAGS deb demak, singib ketgan. Ya'ni o'sha fuqarolik holati dalolatnomalarini yozish bo'limlari hamda sudlarda bu jarayon asosan qayd qilinadi. Ya'ni bevosita mana shu tashkilotlar oilani ajrimi bilan bog'liq masalalarni ko'rib, ularda qonuniy o'sha hukmini hal qilishadi. Lekin hozirgi kunda bizda mana Namangan tumanlararo sudida, Mirzo Ulug'bek tumanlararo sudida hamda Samarqand shahrida mana shu oila sudyalari tashkil qilinish, ya'ni aynan ixtisoslashgan oilaviy huquqiy munosabatlar bilan bog'liq 32tadan ortiq ishlarni ko'radigan mana shunday sudyalarni tashkil qilinishi. Chunki hozir aytayotganimiz bugungi kundagi o'sha oiladagi muammolarni yechimiga yangicha yondashuvlar talab qilinyapti. Ularga biz o'sha jahon tajribalari, xalqaro mana shu boshqa davlatlardagi tajribalarni ham o'rgangan holda o'zimizni millatimizga xos bo'lgan, o'zimizni mentalitetimizga xos bo'lgan mana shu jihatlarni olgan holda o'zimizdagi mana shu qonunchilikka kirityapmiz. Demak, huquqiy savodxonlikni oshirish borasidagi ishlar bu. Albatta. Albatta, mana oila sudyalari bundan tashqari mana sudlar bilan bevosita hamkorlik bu 2022 yilda Mirobod tumanlararo sudida aynan o'sha sudga qadar nizoli oilalarni ko'rish bo'yicha alohida xona, mediatsiya xonasi tashkil qilindi. Bu aynan Mirobod tumanlararo sudi orqali qayd qilingan ajrimlarni ko'rganimizda o'sha 2023 yilda biz tahlil qilganimizda 1.3 barobarga o'sha ajrim ko'rsatkichlarini aynan bu sudda tumanda kamayganligini ko'rdik. Demak, ishlashyapti demoqchisiz. Albatta. Ya'ni hozir aytganimiz o'sha yangicha yondashuvni bir ko'rinishi sifatida va hozir aytganimiz prezidentimizning qarorlari bilan aynan Mirobod tumanlararo sudi tajribasini respublikamiz bo'yicha bosqichma-bosqich ommalashtirish masalasi. Hozirgi aytganimiz o'sha oila sudyalarini ham hozir 3ta tumanda tajriba sifatida 2024 yilda 1 fevraldan bular faoliyati boshlagan bo'lsa, 2030 yilgacha, ya'ni 2025-2030 yilgacha bosqichma-bosqich boshqa tumanlararo sudida ham faqatgina mana shu oila sudlari ishlarini ko'radigan sudyalarni ixtisoslashgan sudyalarni tizimini joriy qilinishi hozir aniq rejaga, yo'l xaritaga belgilab qo'yilgan. Va natija beryapti. Demak, bu ommalashtiriladi. Hozir fikringizda aytib o'tdingizki, oilalarni ajrimida uchinchi shaxslarni ko'rsatirnoq ichidagi xizmati juda ham ko'p. Tadqiqotlar natijasiga qaraganda, mana shu uchinchi shaxslarning ko'rsatirnoq ichidagi xizmati bilan 41% yoshlar oila qurishar ekan. Men ko'rishim kerak. Bu ham Saodat xonim, bu qadriyatlar bilan bog'liq holatmi? Nazima opa, hozir yuqorida bir juda ham o'rinli savolni berdingiz. Qaysi richa, qayerda o'sha zanjirni, qaysi bir bug'ini yaxshilamayapti degan savolni berdingiz-da. Agar shu o'rinda bir narsani aytmoqchimanda, bizda ota-onalar bolalikdan hammamizga bir tanish nima bor, jumla bor, qiz bola birovning xasmi degan narsa bor ota-onalarimizda. Demak, shu nuqtai nazardan yondashiladi. Ya'ni yana bizni xalqimizda tengi chiqsa tekin ber degan bir iboralarimiz ham bor. Bular aslida nima uchun? Demak, qiz bola tezroq o'sha maktab birlamchi ta'limini olishi bilan, demak, yaxshi joy chiqadigan bo'lsa, demak, uni uzatish masalasi ko'riladi. Lekin bu aslida bizni qiz bolani shaxs sifatidagi o'zini bir huquqlarini, bir orzularini, intilishlari, o'z maqsadlariga biz nima qo'yib qo'yamiz ota-onalarga? Chegara qo'yib qo'yamiz. Bu ancha ota-onalarimizning eng katta xatosi hisoblanadi. Keyingi masalani oladigan bo'lsak, hozir aytayotganingizdek, kimningdir salomatligi yaxshimasligi yo bir boshqa bir maishiy sabablar tufayli tezroq to'yni o'tkazish yo nima deydi anaqa o'zi yaxshi ko'rgani yo umuman har jihatdan nikohga to'g'ri keladigan holatlarda emas tezlatish masalalari bo'lib qoladi ko'pincha. Bu ham aslida noto'g'ri. Nimaga? U ular yashamaydida o'sha ota-ona ham yoki o'sha bobo buvilar ham o'sha nima qilmaydi. Mana shu joyda ham ikki yoshning manfaatlari
ikinci planga tushib qolyapti-da, ikinci darajaga tushib qolyapti-da. Asosiy narsa o'sha oilada, umuman o'sha uchinchi shaxslar, ya'ni o'sha ota-onalar yoki oilaning boshqa qarindoshlari bo'lib qolyapti. Shu mana bu bizning oilalarimizdagi asosiy muammoli holatlar. Davlatimiz rahbari bekorga juda ham ko'p takrorlamay, najot faqat ta'limda deb. Ya'ni mana bugun biz uchrayotgan, bizning hayotimizda bir juda katta salbiy illatlarni, oqibatlarni keltirib chiqarayotgan o'sha erta turmush deymiz yoki erta tug'ruqlar holatlari borligidan ham ko'z yuma olmaymiz, bu ham bor narsa. Yoki mana shu ajrimlar tufayli qo'lida farzandi bilan juda ko'p ayollarimizni uysiz, joysiz yo boshqa huquqiy nimalar ta'minlanmay qolinayotgan holatlar juda ham ko'p. Demak, biz faqatgina ta'limda najot deyilmayapti va bir narsaki, ma'rifatli jamiyatni ma'rifatli onalar bunyod keltiradi deydilar. Bu darhaqiqat shunday. Demak, biz ham bugun ota-onalarimiz, demak, o'sha hayotga, farzandlari taqdiriga, qizining taqdiriga, demak, ma'rifatli ona nigohi bilan qarasagina, demak, u faqat bugun yo chiroyli to'yni ko'rish emas, balki 5 yildan keyin, 10 yildan keyin, demak, qizining hayoti qanaqa bo'lishini o'sha ma'rifatli ona nigohi bilan qarasa, menimcha ko'p masalalarimizga yechim topilgan bo'lar edi. Lekin o'sha onalarning o'zi ma'rifatlimi? Shunday savol tug'iladi-da, tabiiy. Nima uchun mana erta ajrimlar yo bo'lmasa yosh turmushga uzatishlar ko'payib ketyapti? Aslida ham masalani ildizi shu joyda emasmi? Tajribalarda mana ko'ryapsizlar. Misollar bor hayotiy. Marhamat. O'sha bilim darajasining yetmasligi ham bu narsaga katta urg'u berish kerak. Asosiy sabab emasmi aslida? Haqiqatda asosiy sabab, chunki har bir ayol agarda bilimi bo'lsa, ilmi bo'lsa, u nafaqat oilada, hattoki o'sha farzandini tarbiyalashda ham katta rol o'ynaydi. Shuning uchun biz avvalambor qizlarni bilimli bo'lsin, ilmli bo'lsin deymiz. Ertaga u bir joyga borganda qo'lida hunari bo'lsin deymiz. Bu narsalar bilan bir qatorda har bir ayolni, har bir qizni bilimi, ilmi, ma'naviyati, ma'rifati bo'lish kerak. Ma'rifatsiz ayol ertaga farzandiga bir nima bera olmaydi. Ertaga mana hozir ko'p yoshlarimiz ilmga chanqoq, lekin ilmga chanqoq bo'lsa-da o'sha o'zini to'g'ri yo'lini topa olishmayapti. Qaysi yo'l bunga to'g'ri keladi? Misol uchun ota-ona yo'sam, mana bu yo'nalishda ketishing kerak deydi, boshqa yo'nalish beradi. Farzand esa boshqa yo'nalish xohlaydi, o'zini ilmini kengaytirishga. Ayrim ota-onalarimiz qizimni bo'yi yetdi, vohli uzatishim kerak, tezroq joyi chiqdi, tezroq beray deydi-ku, lekin maktabdan keyingi hayot, maktabdan keyingi oladigan ilmi, bilimini biz cheklab qo'yamiz. Mana shu xalq orasida shunaqa gap bor-da, qiz bolani yosh turmushga bersa, tez o'sha joyga ko'nikib ketadi. Yo'q. Bu narsaga men qo'shilmayman, chunki mana 18 yosh deymiz, haqiqatda to'g'ri, bu qonunda belgilab qo'yildi 18 yosh. Lekin 18 yosh ham bu tayyor degani emas. Ham jismonan, ham ruhan. Ham jismonan, ham ruhan, chunki bir joyga boradigan qizimiz u har tomonlama mukammal bo'lish kerak. Baribir biz har bir insonni mukammal inson deya olmaymiz. Lekin o'sha oilada ko'rgan bilimi bo'ladimi, kinoyi ko'rdimmi yoki bo'lmasa uyda hech bir nima deydi, bolalikni his qilgan qiz ertaga birdaniga bir joyga borib, ertaga u o'sha joyi egasi yoki o'sha joyi bir nimasiga ko'nikib qola olmaydi, bekasi bo'la olmaydi. Tajribada bormi shunaqa misollar? Oilalarga kirgansizlar. Ha, bu tajribamizda juda ham ko'p. Men bitta narsani aytaman, ota-onalar hattoki mahallani ham, hattoki o'sha tumanni ham, hokimligini ham bildirmagan holda yashirin tarzda hattoki nikohlar qilishayotganlari bor. Hattoki mahalla ham bilolmay qolayotgan joylari bor. Shuning uchun mana shunaqa holatlar ham haqiqatda bo'lgan. Bu kuyov yosh katta, 28 yosh. Qiz hali 18 ga to'lmagan, lekin o'sha shariy nikoh orqali ularni turmushini qilib qo'ygan holatlar bo'ldi. Mana ertaga uni kelajagi nima bo'ldi degan savol bor. Kelajagi bo'lmay qolsa mahalla aybdor. Aybdor. Huquq tartibot, jamoatchilik aybdor. Aybdor bo'lib qoladi. Mana shunaqa holatlar bor. Bu nafaqat bu butun respublikamizda bor.
Biz oldini olish uchun jamoatchilik uyg'otishimiz kerak deb har doim aytamiz, lekin jamoatchilikka bildirmaydigan holatlar bor-da. O'sha oilaga kirib bordingiz, oqibat qanaqa bo'ldi? To'y yaxshi bo'ldi, go'zal bo'ldi. Endi to'y, biz haqiqatda mana bitta holatni aytib o'taman. To'yi biz hattoki mahalla ham bilmadi deylik. Mahalla bilmagandan keyingi holatda 3 oy yashadi, qaynonaga u yoqmadi. Qaynona sekin qizni nima qilyapti, chiqarib yuboryapti uydan. Yo, yoqmading. Mani nimamdagi nima deydi? Talabimni qondira olmading. Yoki bilimi ham yetmaydi. Haqiqatda u qiz hali 18 ga yoshga to'lmagan bo'lsa-da, qana qilib u bilim beradi, qana qilib u qaynonaga xizmat qila oladi? O'zini yumushi bor, boshqasi bor. Shuning uchun xo'p, turmush o'rtog'i nima deyapti? 28 yosh. Endi turmush o'rtog'i normal yosh. Turmush o'rtog'i uchun ham masalan u nima deydi? Ota-onani, onani gapi uning uchun ham bari qonun degan joylari bor-da, ota-onani gapini ikki qilmaslik deydigan. Bu tabiiy hurmat. Tabiiy hurmatlar bor. Lekin erkaklarda, yigitlarda shaxsiy fikrini yo'qligi ham. Mana mana shu narsa aytmoqchi edim. Shaxsiy fikri yo'qligi natijasida ham ko'p-ko'p oilalarda shunaqa holatlar vujudga kelyapti. Masalan, o'sha oilami, bu oila muqaddas deb hali yoshlarimiz muqaddasligiga tayyor emas. Buning uchun mayli biz mana Vazirlar Mahkamasining 820-sonli qarori bekorga berilmadi. O'sha har bir yoshi nikoh yoshiga to'lib, o'sha fiqhiyo bo'limlariga ariza bergan kundan boshlab biz ularni o'qitishimiz kerak. Ular o'rganish kerak. Hayotni, qonun qoidalarini, oilani qonun qoidalar. Buning uchun alohida mutaxassislar belgilab berdi. Ular shug'ullanadi. Shug'ullanadi. Lekin mana shu tomonda biz ko'p mana oila yoshlar bilan suhbatlashsak, biz ertaga to'yga tayyorgarlik qilishimiz kerak. Bizani vaqtimiz kam, biz o'sha yerda soatlab o'tirishga bizni vaqtimiz yo'q deydigan holatlar bo'ladi. Masalan, 100 tadan 30 tasi o'qisin yoki bo'lmasa 40 tasi o'qisin, lekin ular ertaga tayyor bo'lib boradi. O'tda nafaqat oilaviy munosabat, o'tda imom xatiflarni alohida suhbatlari, psixologlarni suhbatlari bor. O'tda ginekologlarimizning suhbatlari bor. Hayotga tayyorlashga ular o'rgatyapti. Endi shu joyda ham bitta haqli savol tug'iladi-da, 17 yil, 18 yil ota-ona o'rgata olmagan narsani bir oyda o'rgatish o'rgatiladi deyish to'g'rimi deganingiz? Mana qarang. Men misol uchun mana shu yerda ko'rdik-da, haqiqatda o'qigan oilalar bor. O'qib mana tayyor bo'lgan, tayyorlashyapti. Lekin ota-ona bermagan bilimmi 14 soatda yoki 45 soatda o'rganyapti degan to'g'ri, noto'g'ri deyishingiz mumkin, lekin shu oilalarda ajrim bizda kamaydi. Kamroq. Masalan, mana o'qigan, mana 5-6 yildan beri o'sha ozgina bo'lsa-da bilim olayotgan bilan, bilimsiz bilan ikkalovini o'rtasidagi bor-da. Ha, tafovut bor. Tafovut bor. Buni biz aytishimiz kerak, chunki bilimli ayol o'sha bilimini oilasida ham sarflayapti, ishlatayapti. A bilimi o'sha nima deydi, oilaga tayyor emas qizlarimiz yoki yigitlarimiz oqsayapti. Nimaga? Chunki ayrim hollarda mana men san deydigan holatlar bo'ladi. Oilaning ichida har xil holat bo'lishi mumkin. Qaynona faqat biz qaynonani yomon deyishimiz kerak emas. Qaynonalar yaxshi, yoshlar yomon ham deyishimiz kerak. Chunki o'sha yoshlarimiz o'qimayapti, yoshlarimiz bilim olishga xohlamayapti u narsa. Endi shu joyda yana savol tug'iladi. Yoshlar bolalikda oppoq qog'ozdek dunyoga keladi. Yoshlarni shu quloq solmayotgani, bajarmayotganiga yoshlarni o'zini aybdor qilish qanchalar to'g'ri? Yoshlarni ayblamaymiz, bitta haqiqatda har tomon qars ikki qo'ldan deyiladi. Sababi mana hozir yuqorida qayd etilgandek, Vazirlar Mahkamasining 820-sonli qarori bilan yoshlarni oilaviy hayotga tayyorlash maktablari ochilgan, lekin bitta bir nozik tarafi bor shu qarorda. O'sha ixtiyoriy so'zi kiritilgan. Demak, kelgan o'sha yoshlarimiz xohlasa kirib o'qiydi, xohlamasa kira olmaydi. Uni biz majburlay olmaymiz. Demak, majburiy degan so'zni qo'shish kerak. Albatta qo'shish kerak, chunki bu natijasi yaxshi bo'ladi. Men
ko'p yillik tajribadan kelib chiqib aytmoqchiman. Yoshlarimizni haqiqatda ota-ona to'g'ri yo'nalishda tarbiyalaydi. Demak, o'sha to'g'ri yur, oilangga nima deydi, mehr oshishi yoki bo'lmasa, oilada o'zini burchi, ayniqsa erkaklarimizni. Bize Westminster Üniversitesi'de bir domla orqali o'sha kirim chiqim, ya'ni iqtisod qanaqa oylik maaşını taqsimlash o'rgatdi. Shu o'rgatilganda men ham o'zimga kerakli bo'lgan narsani oldim. Haqiqatda shu yoshga kelib hali nima kirim qancha bo'lishi va uni chiqimi ertaga uni natijasida o'sha parokandalik, ya'ni iqtisodiy yetishmovchilikni kelib chiqishini men o'sha darslarda o'zim ko'rdim. Demak, necha yoshda bo'lishdan qat'iy nazar oila institutida baribir o'qish kerak, o'rganish kerak, aybdor qilish bu oxirgi masalada aslida. To'ppa-to'g'ri. Mana yurtboshimizni 87 sonli farmonlari bilan o'sha mediatsiya xonasini Mirobod tumanlar aro sudida ochilishi bu ham bu bizga bitta natijani berdi. Aynan shu 3ta tuman, Yashnobod, Bektemir va Mirobod tumanlariga bu tajriba qo'yildi. Biz payshanba va juma kuni boramiz. Boshida betga o'sha ajrimga nima ariza berganlarni chaqirishimiz juda ham qiyin bo'ldi. Hozirgi kunda o'zlari ixtiyoriy ravishda o'sha mediatsiyada ko'rib chiqinglar deb aytilyapti, chunki o'tta tor soha mutaxassislaridan tashqari o'sha sudyalarni ishtirok etishi bizga yordam bo'yapti. Ha, demak, huquqiy savodxonlik, madaniyat, muomala har taraflama o'rgatilmoqda. Aksariyat holatda o'sha berilgan ariza shitni o'zida o'sha hujjatlar olib kelinmoqda va o'sha sudya yo'q, baribir sizga ajrimga xulosa bera olmaymiz degan xulosani bergandan keyin, demak, orqaga yo'l yo'q. Xohlaydimi yo'qmi, baribir shu oilani biz yarashtiryapmiz. Aksariyat saqlab qolinyaptimi? Saqlab qolmoqda. Demak, to'g'ri yo'nalish berilsa, mana mamlakatimiz tomonidan, prezidentimiz tomonidan qabul qilinayotgan qarorlar amaliyotga qo'llanilsa, natija kutilganday bo'lyapti demak. Tajribada ko'ryapsiz. Tajribada bor. Chunki men 22-23 yillarda 143 ta oilani ko'rgan bo'lsam, shu aksariyat 50% oilani yarashtirishga muvaffaq bo'ldi. 50%. Lekin 50% baribir ajrimga yuz tutyapti. Ajralganda faqat er va xotin jabrdida bo'lmayapti-da. Afsuski, bunday holatlarda farzandlar parokanda bo'lyapti. Iqtisodiy tarafdan, moliyaviy tarafdan o'sha ayol kimga murojaat qilishni bilmayapti. Turmush o'rtoqlari bunday paytda qo'pol qilib aytganda o'zlarini olib qochishyapti. Uyga ro'yxatga qo'yilmayapti. Bu ham o'sha huquqini bilmasligini oqibati. Shu taraflar ham o'rgatiladimi yoshlarga? Hattoki er-xotin o'rtasidagi nikoh shartnomalarini tuzish bo'yicha ham yengilliklar kiritildi. Lekin to'g'ri, bizani o'zbek millatiga, o'sha mentalitetimizga to'g'ri kelmaydi deyishadi. Yo'q, bu jahon andozasidan olinyapti. Bu dunyo davlatlarida shu narsa bor haqiqatda. Demak, o'sha ayolni huquqlari, uni manfaatlari moddiy tomondan hattoki yo'nalishlar bo'yicha ko'rsatib berilgan. Lekin haqiqatda bizda bu narsani hozir sekin-sekin tushunib, o'rganish natijasiga ko'ra o'rganilyapti. Endi oilalar turlicha bo'ladi. Endi har bitta oila ham bir xil emas. Kimidir o'sha huquqiy savodxonligi to'liq bo'lishi mumkin, kimidir huquqiy savodxonligi to'liq bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun ham bu o'qishlarda, biz o'quvlarda alohida huquqshunoslar, yuristlar mohiyatini tushuntirishadi. Alohida uyi ro'zg'or, mana hozir aytib o'tganlardek, uy ro'zg'or tutishdan tortib, hattoki o'sha diniy bilimni ham to'g'ri yo'nalishda ishlatish kerakligi lozimligi bildiriladi. Mana biz ko'p ko'ryapmiz, bizda ham mana Feruzopamlar aytganlardek, Shayxontohur tumanida ham mana bir 7 yildan beri bizda haqiqatan oilaviy qadriyatlarni mustahkamlash alohida bizani komissiyamiz ishlaydi. Hokimiyatni o'zida. Bu yerda, demak, seshanba, payshanba kunlari bizda bu yerga jamoatchilik kelishadi. Jamoatchilik o'sha xohlab haqiqatda yarashtirganda shunaqa xursand bo'lib chiqib ketamiz-da, masalan. Albatta, buni savobiyam boshlaymiz. Haqiqatda ertalabdan boshlanib, kechgacha davom etadi bu. 10 talab oilalarni ko'ramiz, chunki bizga sudlardan keladigan murojaatlar juda ko'p. Hattoki shular ham yarashadi. Hattoki sudlarga berilganlar ham yarashadi. Mana kuni kecha o'tkazilganda 10 ta oiladan 3 ta oilani yarashtirdik. Endi
o'sha jamoatchilarni ko'rib, men o'zim havosim kelib xursand bo'lishadi, haqiqatda. Va yana barcha charchoqlar ham unutib bo'ladi. Chunki bizga savob homimizga deyishadi, haqiqatda mana imom xatiblar yigitlarga to'g'ri tushuntirish berish kerak. Yigitlar kerak bo'lmagan so'zni aytib qo'yishyapti. Ana undan keyin bizga kelib, nima qilsak bo'ladi? Men xato qilib qo'ydim deydi, lekin bizani dinimizda biz musulmonlar idorasiga jo'natamiz. U yerda ular o'zini kerakli maslahatini olishadi. Endi bu noto'g'ri so'zni aytib qo'yishi bizga ko'proq aytishimiz kerak. Yoshlar shu narsaga tayyor bo'lish kerak. O'ynab gapirsang ham, o'ylab gapirish kerakligini bizga ko'proq ta'kidlashimiz kerak. Nikoh shartnomasi haqida gapiryapsiz. Bundan bir necha yil avval nikoh shartnomasi bo'ladi deganda katta bir muhokamalar, keskin muhokamalar bo'lgan edi. Boshidan niyatni noto'g'ri qilib bu nikoh shartnomasi qilinadi degan bir fikrlar ham bo'lgan edi. Hozircha, chunki hali turmush qurmay turib mol-mulk ma'naviy tarafdan bo'linishlar bo'ladi-da, bu mentalitet bilan ham bog'liq qaysidir ma'noda. Haqiqatda bu mentalitet bilan bog'liq. Endi bu nima deydi, hozir aytib o'tganimdek, bu birdaniga bo'lib ketadigan narsa emas. Sekin-asta. Sekin-asta. Mana odamlar tushunyapti. Oila nimaligini tushunyapti. Oiladagi er-xotinni munosabatini tushunyapti. Er-xotin nima ish qilish kerak? Er nima ish qilish bilan shug'ullanish kerak? Ayol nima ish bilan shug'ullanadi? Hattoki qaynona, qaynota, qayni-singil degan munosabatlar ham bor oilada. Mana bular bilan ham munosabat qilganda to'g'ri gapirish mumkin mumkin emas degan joylarini ham hattoki bizga ko'proq o'rgatishimiz kerak. Bu nafaqat bizani bir 14 soatlik yoki soatlik vaqtimiz uchun emas. Bu yillar davomida maktabdan boshlab urg'uni shu ma'naviyatiga, madaniyatiga, nimasiga nima deydim, qaratadigan bo'lsak, sekin-sekin ularni o'sha huquqiy bilimi ham oshib boradi. Huquqiy bilim beriladi maktabda. Lekin ma'lum darajada huquqiy bilim bo'lsa, agar o'zini haq huquqini tanisa. Lekin men bitta narsani ham aytib o'taman, ko'p ayollarimiz haq huquq menga berdi deb qabul qilish olmaydi. Alini yo'q, o'zini boshqacha tutadigan holatlar ham bor. Buni biz juda ham ko'p ko'ryapmiz. Masalan, mana hozir himoya orderlari berilyapti ayollarga er-xotin munosabatida. Hattoki bizga shunaqa erkaklar ham kelishadiki, mana shu bizani komissiyamizga, hattoki erkaklar aytadi: "Opa, iltimos, shu ayolimni Ali nima deydi, anaqa qilsin, jilovlab beringlar. Bu qo'liga himoya orderini olib, endi meni o'zimni ko'chaga chiqarib yuboryapti" degan holatlar bor-da, haqiqatda bu narsa. Shuning uchun endi tushuntirish, targ'ibot ishlari kuchaytirmasak, to'g'ri, biz ayollarni huquqlarini himoyachisimiz. Lekin erkaklar ham bor, o'sha oila degan maqsadda erkak hamda oiladan tashkil topyapti bu oila. Shuning uchun biz har ikki tomonni ham manfaatini ko'zlashimiz kerak, baravar ko'zlashimiz kerak deb o'ylayman men. Mani fikrim. Shuning uchun ko'proq biz imom domlalarga iltimos qilamiz. Biz juda ham imom domlalar bir og'iz so'zga kelishadi. Bugun mana shunaqa komissiya ko'rilyapti desek, hatto bu nafaqat hokimiyatda, hatto butun mahallani imomlari shunaqa biriktirib qo'yilganki, otinoylarimiz bor. Shunaqa chiroyli gaplar bilan joyiga o'tkazib qo'yadiganlar bor. Mana shular ko'proq biz bilan hamkorlikni nafaqat bitta tuman emas, butun respublikadagi hamma oilalarni biz saqlash o'zida shu imom xatib, otinoyi, psixologlar jamoatchilikni uyg'otsak, agarda bular joyida hal qilish kerak. Men bitta narsa aytaman. Misol uchun xonadonda janjal bo'ldimi? Men har doim aytamanki, mana shu ko'cha boshingdan ol ma'lumotni deyman. Sen borib taqillatib eshigini ma'lumot olma, ko'cha boshing aytadi: "Palonchi uyimda kelinim kecha ketib qoldi, yo palonchi uyda qizi qaytib keldi" deydigan so'zni jamoatchilikdan olinglar. Chunki ular biladi. Ular biladi, keyin sekin astalik bilan o'sha oila bilan sekin gaplashinglar. Agarda bu mahallaga to'polonni chiqdimi, ertaga ularni obro'si deydi. Shunaqa zo'r oilalarni otaxonlari bor, onaxonlari bor. Mana oilamda bunaqa bo'lishi mumkin emas deydigan holatlar bor. Oriyat bor. Oriyat bor. Ana shu oriyatni ertaga mahallaga chiqdi, dudu gap bo'ldi deydigan holatdan qo'rqadi hamma. Shuning uchun bu narsani sekinlik bilan,
astali bilan agarda joyda hal qilinsa o'sha mahallani, o'sha xonadonni o'zida. Sizga o'xshagan mahallaga olib chiqish. Sizga o'xshagan hokim o'rinbosarlariga ham ish kamroq bo'lardi. Tadqiqotlar natijasiga qaraganda erta turmush qurish va ajrashishlar nafaqat bu bizning yurtimizda, balki dunyodagi muammo ekan. Hindiston, Bangladesh, hattoki Yevropa mamlakatlarida ham bu masala o'z yechimini kutayotgan ekan. Lekin bizda mamlakat hukumatı tomonidan qabul qilinayotgan qarorlar bu muammoni tezroq va osonroq hal bo'lishiga sabab bo'lyapti desak, qanchalar to'g'ri aytgan bo'lamiz. Oilalar va xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan 40 dan ortiq normativ huquqiy hujjatlar ishlab turibdi. So'nggi yillarda, so'nggi yil va bugungi ayni kunlardagi mana shu amaldagi normativ hujjatlarda aytadigan bo'lsak, undan tashqari hozir mana aytib o'tdik, mana 2022 yilda o'sha qabul qilingan prezidentimizning 87 sonli farmoni deb aytayapmiz va o'tgan yildagi shu oila, hozir men aytib o'tdim, oilalarni mustahkamlash bo'yicha qabul qilingan qarorlarida bu aynan oila mustahkamligiga xizmat qiladigan bir necha omillar bor. Ya'ni u ma'naviy ma'rifiy ishlarda oladigan bo'lsak, o'sha oilaning iqtisodiy farovonligini ko'tarish. Xotin-qizlarimizni o'sha endi oilani bitta ustuni hisoblangan o'sha xotin-qizlarimizni tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlash, ularni kasblarga o'rgatish, bandligini ta'minlash, ta'lim imkoniyatlarini oshirish, salomatligini muhofaza qilish. Bu majlisning sonli farmonida o'zida amaldagi imtiyozlarga qo'shimcha ravishda mana shu hozir aytib o'tgan sohalarimizda 42 yangi imtiyozlar kiritildi. Ta'lim imtiyozlarini o'zini aytadigan bo'lsak, bu alohida bitta mavzu. Mana kuni kecha, mana 7 mart kuni prezidentimiz aynan xotin-qizlar tadbirkorligini qo'llab-quvvatlash bo'yicha qabul qilgan qarorlaridagi yaratilgan imtiyoz imkoniyatlar, bularni hammasini pirovard natijasini oladigan bo'lsangiz, eng birinchi navbatda mana shu oilani har tomonlama qo'llab-quvvatlash, uni huquqiy jihatdan, iqtisodiy jihatdan, ma'naviy, ma'rifiy, umuman barcha tomondan mana shu oilani qo'llab-quvvatlashga qaratilgan siyosatning natijasidir. Oilaviy ajrim bo'ladigan bo'lsa, eng birinchi navbatda kim jabrlanyapti? Bu o'z-o'zidan ayol va uni farzandlar, jabrlanyapti. Endi shunday holatlarni ko'ramizda, masalan, o'sha ajrimdan keyin sud qarori bilan uyga kiritib qo'yish masalalari. Bu juda ham og'riqli o'z aslida. Ajrim degan so'z o'zi qanchalik og'riqli bo'lsa, uni uyga kiritib qo'yish masalasi qanchalar og'riqli. Hozirgi kunda biz mana shunga ham davlatimiz rahbarining ko'rsatmalari asosida huquqiy hujjatlar loyihalari tayyorlandiki, o'sha uy egasini roziligiga ko'ra tomonlarda o'zaro kelishuvi bilan o'sha kelin yashab turgan uyga mutanosib ravishdagi yashash joyi bilan ta'minlash yoki ijara pullarini to'lab berishlik masalasi. Hozir mana biz o'sha hujjat loyihasi tayyorlandi. Yaqin kunlarda nasib bo'lsa, albatta bu ijroga qaratiladi, qabul qilinganda. Ikkinchi tarafi mana jinoiy, umuman mana maishiy zo'ravonlik holatlari, bu ham sir emas. Mana qancha oilalarda ajralib ketishiga o'sha erkaklar tomonidan ayolga nisbatan yoki o'sha oilada ta'ziy zo'ravonlik holatlarini bo'layotganligi. Mana ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'p shunday muhokamali holatlar bo'ldiki, ya'ni xotin-qizlar qo'mitalari, jamoatchilik mana shu oilani yarashtirib qo'ydi, lekin qandaydir vaqtda bu oilada bir fojiali holatlar bo'ldi va hokazo degan. Shunda mana hozirgi kunda bu bo'yicha ham sudlarda mana shunday ta'ziy zo'ravonlik holatlari bo'lgan oilalardagi, endi bilamiz, sud jarayonlarida oilani ajratishdan oldin ularga muddat beriladi. Demak, mana shuni soddalashtirilgan tartibda o'sha mahalladagi xotin-qizlar faolini fikrini inobatga olgan holda shu soddalashtirilgan tartibda o'sha muddat masalasini muddat qo'ymasdan hal qilish masalasi bo'yicha ham mana normativ hujjatlarimizga hozir qo'shimchalar kiritilishi bo'yicha hozir loyihalar ishlandi. Yaqin kunlarda buni ham mana shu normativ hujjatlarda ijroga qaratilishi kutilmoqda. Rahmat. Erta turmush haqida gapiryapmiz, uning oqibatlari haqida to'xtalmoqchimiz. Qizlarni jismoniy jihatdan yetuk bo'lmay oila qurishi, turli xastaliklarning kelib chiqishiga
sabab bo'libdi mi va u qanday xastaliklar? Shu haqda ham balkim bizni ko'rib turgan yosh qizini erta turmushga berib, uni baxtli bo'lishni xohlayotgan ota-onalarni biroz o'ylantirib qo'yar. 18-19 yosh qizlarni turmushga chiqishi, 21-22 yashar o'g'il bolalarni turmush qurishi bu ham hali yosh deb bilaman, chunki haqiqatda bular hali turmushga tayyor emas. Tayyoramiz. Nafaqat ruhan. Ruhan, balki jismonan ham tayyoramiz. Chunki asl o'sha hozir ko'proq qizlarimizga urg'u beramiz, lekin o'sha o'g'il bolalarni ham o'sha hayotga tayyorlashimiz kerak deb bilaman. Chunki natijada hozir yosh oilalarni qurilishi natijasida o'sha tug'ilayotgan farzandlarimizning aksariyati o'sha nosog'lom tug'ilish holatlari ham uchramoqda. Haqiqatda hozir mana aytib o'tdilar, 401 sonli o'sha 3 loyihani bittasi qarindoshlar o'rtasida nikohni qayd etmaslik. Bu ham ertaga o'sha tug'ilayotgan nogiron farzandlarni oldini olish. Yurtboshimiz tomonidan hozir aynan o'sha xotin-qizlarga qaratilgan 40 ortiq farmon va qarorlar o'sha to'g'ri yo'nalish berilyaptida. Endi faqat uni biza joylarda to'g'ri talqin qilib, targ'ibotni kuchaytirishimiz kerak deb bilaman. Endi buni targ'iboti faqat sizlarni emas, balki jamoatchilikni, hammani yoki Saodat xonim, ba'zan targ'ibot ishlari o'sha chekka-chekkalarga yetib bormayotgandir. Shuncha imkoniyatlar bor. Ayol har taraflama hozir fikrlaringizni eshitib bir xulosaga kelyapmizki, himoyalangan davlat tarafidan. Mana shu qonun qarorlarini yana ham ko'proq mana shunday davra suhbatlarida joylarga borib yetkazish kerakdir. Bu sohada ham balkim kamchiliklar ko'zga ko'rinayotgandir. Tan olish payti keldi nazarimizda. Albatta, demak bugun biz ommaviy axborot vositalari orqali yoki bugun juda keng tarqalgan ijtimoiy tarmoqlar orqali demak o'sha targ'ibot, tashviqot ishlarimizni kuchaytirishimiz kerakligini bugun vaqtni o'zi ko'rsatib turibdi. Yana bir narsani qo'shimcha qilishni xohlardim. Davlat hamma salbiy holatlarga nisbatan o'sha oilani qo'llab-quvvatlashda yechimni berib qo'yapti. Hozir Ziyoda opa aytib o'tganlaridek, ko'proq ayollarimizda o'sha o'zini huquqlarini rukach qilibdi, faqat keyin oila oldidagi majburiyatini, o'zini mas'uliyatini unutish holatlari bor. To'g'ri, mana shu nikohdan oldingi, demak o'sha tayyorlov muayyan tayyorlov kurslaridan o'tilayotgani, yoshlarni oilaviy hayotga tayyorlash kurslarini o'tayotgani bu yetarli emasligi uchun ham, demak, bugungi normativ hujjatlarimizda, demak, joriy etilmoqda normativ hujjatlar asosida, demak, oilaga tayyorlash masalasini o'sha maktabgacha ta'lim muassasasidan boshlash kerakligi, ta'lim muassasalarida muayyan bir soatlarning kiritilishi kerakligi yoki fakultativ xarakterdagi soatlarning kiritilishi kerakligi bugun kun tartibiga qo'yilib, normativ hujjatlarda ham mustahkamlab qo'yilyapti. Demak, yechim bor. O'sha yechim borligini ba'zan, demak, biz yetkazib bera olmaydigan holatlar borga o'xshayapti. Demak, chunki mana shu bizga ham ko'p murojaatlar bo'ladi. Aytaylik, ta'lim bilanga berilgan imkoniyatlarni yakunlari bo'yicha bir targ'ibot ishlari yoki biron bir ma'lumotlar bilan tanishganda shunaqa imkoniyatlar bormidi qizlarga? Demak, masalan, men o'zim nogiron farzandim bor yoki turmush o'rtog'im yo'q. Demak, men ham qizim uchun mana shunaqa imkoniyatlardan, imtiyozlardan foydalanishim mumkinmidi degan holatlar bo'lib qoladi. Demak, shunda ma'lumki, demak, qabul qilinayotgan balki qarorlarimizni mazmun mohiyatini, demak, chuqurroq targ'ibotga urg'u ham berishimiz kerak ekan. Yana bir yaxshi bir masalani aytdingizda, erta nikoh, o'sha erta turmush qurish holatining, demak, nafaqat qiz bolani salomatligi bilan bog'liq, jismoniy tayyor emasligi desak, uni, demak, o'sha hali umuman oila ma'naviyati uchun tayyor emasligi, yo Firza opa aytganlaridek, yigitlarimizni oilani moddiy ta'minotiga hali yetarli emasligi, mas'ul bo'lolmayotganligi
keyingi paytlarda mana shunaqa bo'ladi, ketma-ket farzandlar tug'ilishi. Demak, o'sha yosh qiz birinchidan turmushga chiqyapti va oraliq muddatga rioya qilmasdan ketma-ket farzandlar tug'ilyapti. Birinchidan ham uning o'zini, onaning jismoniy salomatligi uchun juda katta bir salbiy ta'siri bo'ladi. Ikkinchidan o'sha usmon tug'ilgan farzandlarning salomatligi bilan bog'liq jiddiy asoratlar ham, tarbiyasini ham, endi ki tarbiyasida endi butun ham nima bo'ladi? Sababi keyin yana oilada oilaviy ajrimlar mana shu holatlarda ham ko'payadi. Nima uchun? Birinchidan, salomatligiga anchagina putur yetgan yosh ona ketma-ket farzandlarini dunyoga keltirib, ularni tarbiyasi bilan shug'ullanib, demak, oilada o'zini kelinlik vazifasini yoki qaysidir ma'noda ayol sifatidagi vazifasini bajara olishga ulgurmaydigan holatlar ham o'sha ajrimga olib kelyapti. Hozir mana sizlarning fikrlaringizni eshitib, xalq orasida yurib, jurnalist sifatida bir fikr o'rtaga tashlagimiz keldi-da, asosan qonunlar to'g'ri ayollarni, xotin-qizlarni himoyasiga qaratilgan. Lekin aybdor ham ayollar bo'lib qolyapti-da, aslida masalani ildizi yigitlarga, erkaklarga borib taqalmayaptimi? Balki ularni ko'proq oilaga tayyorlash kerakdir. Moddiy tarafdan erkak, diniy tarafdan ham, dunyoviy tarafdan ham boquvchi maqomi bor. Agar har kim o'zini ishini joyida qilgan da edi, shaxsiy fikriga ega keng dunyo qarashi bo'lganda edi, bunday masalalar ko'ndalang turmasdi. Yoshlarni oilaviy hayotga tayyorlash deganda ko'proq urg'u qizlarni oilaviy hayotga tayyorlashga ketib qolyapti. Va yana bitta juda ham bir yaxshi emas bitta fikr borki, qizlarni oilaviy hayotga tayyorlash deganda qizlarni kelinlikka tayyorlash degan narsa tushunilib qolinyapti. Ya'ni u pazanda bo'lish kerak, yaxshi uylarda bir albatta nima bularni albatta shu oilani sarishda hamma-hamasida qiz bola onalikka yoki o'sha oila bekasilikka emas, oila bekasi bilan kelinlikni o'rtasida ham farq bor-da. Kelinlikka tayyorlanyapti. Ya'ni o'sha eng birinchi navbatda va eng birinchi navbatda qaynonaga yoqish kerak. Keyin ikkinchi o'rinda turmush o'rtog'iga. Chunki asosiy deyapti, masalan, ko'pchilik bilan gaplashadigan bo'lsak, shu o'smir yoshida qizlari bor, balog'at yoshida qizlari bor bilan qaynonasiga yoqsa birinchi navbatda to'g'ri qaynonalarni hurmatini joyiga qo'yish kerak. Bu hurmat izzat. Lekin bu shunday bo'lyaptiki, mana shu hurmat suiiste'molga o'tib ketib qolyapti. Qaynonani hurmatini qilishim kerak ekan deb kelin o'ziga ham qarashga, turmush o'rtog'i uni uchun ham ikkinchi planga o'tib qolyapti, lekin hayot shundayki, hamma o'sha ikkinchi darajaga o'tib qoldi degan narsani o'z-o'zidan birinchi darajada ekanligini ko'rsatib qo'yadi-da va ertangi kundagi mana shu ajrimlarga olib kelayotgan holatlarni sabablarini bittasi ham mana shungadir. Nikohlanuvchilarni shu oilaviy hayotga tayyorlash markazlari to'g'risida aytib o'tildi. Aynan shu bu ham davlatimiz rahbarining ko'rsatmalari asosida mana shu demak tuzilmaga ham bugungi kunda o'zgartirishlar kiritilyaptiki, hozir biz bu hujjat ustida ham ishlayapmiz ayni kunda. Namangan viloyatida kuni kecha oila maslahat markazi ochildi. Xuddi shunday maslahat markazi bugungi kunda Andijon viloyatini Jalaquduq tumanida ham tashkil qilinyaptiki, bunda biz faqat nikohlanuvchilarnigina emas, chunki bugungi kun hayot shuni ehtiyojni, shu talabni ko'rsatyaptiki, biz qaynonalarni ham o'qitishimiz kerak. Biz qaynonalarni, onalarni qaynonalikka tayyorlashimiz kerak. Va o'sha oiladagi yosh oilalarimizni, masalan, shunday bo'ladi-da, yosh oila qanaqadir oiladagi bir muammoli holat bo'ladigan bo'lsa, qaynonasidan so'ragan xijolat bo'ladi. Kimdandir so'ragan iymanadi. Mana shunday holatlar bo'ladigan bo'lsa, mana shu markazlarimizda yosh oilalardagi o'sha muammolarni yoki nizoli oilalarga o'sha psixologik yordamlar beradigan, huquqiy yordamlar beradigan va o'sha yerda tibbiy bilimlarini beradigan o'sha huquqshunos, psixolog, reproduktologlar mana shular bilan birgalikda maslahat faqatgina nikohlanuvchilarnigina emas, balki boshqa toifadagi oila vakillarini ham o'qitish, oilaviy hayotdagi muammolarni yechimiga
o'rgatish, tayyorlash masalalari hozirgi kunda ko'zda tutilgan. Rahmat. Go'zal javob uchun. Chunki ko'p joylarda bo'lganimizda savol berishadi, hattoki o'sha erta ajrim bo'lgan holatda ham ayol o'zini moliyaviy jihatdan tiklab olishi uchun kasb o'rganish kerak, hunar egallash kerak, farzandini to'g'ri tarbiyalashi uchun bilim olish kerak. Yana ayollarga mas'uliyat yuklatilyapti. To'g'ri, sharqona tarbiya, sharqona lutf bu so'zlarda aytiladigan gaplar emas, Saodat xonim, yaxshi bilasiz. Yaqinda Yevropa safariga borganimizda bir narsaga guvoh bo'ldim. Umuman qaynona kelin masalasi yo'q. Yoshlarni asosiy maqsadi shaxsiy rivojlanishga, ilm olishga, hunar egallashga, dunyoni zabt etishga qaratilgan. Bizda ham xursand bo'lib ayta olamizki, shunday yoshlar ko'p. Keng dunyo qarashli, avval o'zini moddiy, ma'naviy tarafdan ta'minlab, keyin oila qurishga bel bog'layotgan yoshlar hozir ko'payib boryapti. Shunday esa-da ba'zan onalarning ba'zi bir odatlarimizni, qo'shtirnoq ichidagi odatlarimizni urfga aylantirayotgan onaxonlar ham topilyapti. Jarayonda kuzatyapsizmi shu narsalarni? Mana yaqinda ikkita tuman aro biz bitta jarayonni ko'rdik. Natijaga erishdik. Sababi ikkita bitta mahalla hokim o'rinbosarlari keng jamoatchilik bilan ikkita qaynonani kelishtirib qo'ydik. Qanday qilib? Sir bo'lmasa. Endi bitta bilasizmi, asosan turmush o'sha ikkita o'rta, ya'ni ikkita do'stni kelishuvi bilan bo'lgan. Natijada qaynonaga kelin yoqmagan va oila parokandalikka uchragan, ya'ni bitta farzanddan qiz uyiga ketgan. Tezlik bilan buni o'sha mahalla xotin-qizlar faoli menga anaqa shu Feruz Vohidovna shunda qanaqadir bir yo'nalishni orqaga qaytarsa yaxshi bo'lardi. Oila yigitimiz ham kelib o'tiribdi, lekin qaynona xohlamayapti deb aytdilar. Serkeli zam hokimasi Nafisaxon bilan bitta vaqtga mo'ljallab, albatta bu bittada bo'lgani yo'q, 2-3 marta harakat qildik. Natijada qizimizni oilaga qaytib, hozirgi kunda yaxshi hayot kechirmoqda. Demak, bu masala shunchaki masala emas, davlat siyosati darajasiga ko'tarilgan ushbu masala muhokamasi hali davom etadi, natijalar bo'yibast ko'rsatyapti. Albatta, ayol ajrimga, oila ajrimga yuz tutganda, ayol ajragan holatlarda davlat uni himoyasi uchun muayyan resurslarni belgilab qo'ygan. Qaysi ma'noda? Bilasizmi, mamlakatimizda joriy etilgan ijtimoiy dastur ayollar daftari 4 bosqichda bo'ldi. Birgina 2023 yilda 1 million 800 ga yaqin ayollarni 6 toifa bo'yicha turli darajada muammolari bartaraf etildi. Bundan tashqari bugungi kunda 1500 ga yaqin mahallalarimizda xotin-qizlar bandligini ta'minlash va salomatligini mustahkamlash markazlari faoliyat ko'rsatyapti. Bundan tashqari mono markazlarda, demak, ayollarimizni, qizlarimizni kasbga o'qitish yoki muayyan hududdagi ixtisoslikdan nimadan kelib chiqib qayta kasbga tayyorlash markazlari faoliyat yuritib turibdi. Shuningdek, juda qiyin vaziyatga tushib qolgan ayollarimizni tegishli tartibda, demak, o'sha uy-joy masalasida amaliy yordam ko'rsatish. Bundan tashqari yana qiyin vaziyatdagi o'sha noto'liq oilada farzandlarni tarbiyalayotgan ayollarimizni, farzandlarini, o'sha qiz bola farzandlarini oliy ta'limga yo'naltirish bilan bog'liq imtiyozlar. Demoqchi bo'lganim, davlat o'sha qiynalgan, qiyin vaziyatda tushgan ayolni qo'llab-quvvatlash uchun juda ko'plab resurslarni yo'naltirib qo'ygan. Lekin bular o'sha oilada tarbiyalanayotgan farzand uchun, ya'ni ham ota, ham ona to'liq oilada tarbiyalanayotgan farzandga berilgan vaqtni baribir bera olmaydi. Bugunning yoshlari kechagi yoshlar emasdi. 2-3 kishining to'g'ri ularga yo'naltirish bilan, tushuncha berishi bilan ularni yarashtirib qo'yish bu to'g'ri bo'lavermaydi. Keyin yana bir masala bor. Oila va xotin-qizlar qo'mitasi, demak, mana shu yerda o'tirgan mas'ullarimiz hammasi ham har doim ham oilani yarashtirish tarafdori emas. Qaysi ma'noda? Demak, agar yasha mas'ullar tomonidan o'sha oilaning yashab ketishiga ko'z yetilmagan holatlarda, demak ertaga yarashtirib qo'yilgan holatda muayyan bir fojia yuz berishi mumkin, yoki boshqa bir noxushliklar kelib chiqish ehtimoli bor vaziyatlarda albatta ajrim bo'yicha xulosalar berilishi tarafdori. Baribir ham ota-ona mas'uliyatini, demak,
kuchaytirish, qizlarimizga ilm berish, qizlarimizni bir oliy ma'lumotli qilish, muayyan kasbga o'qitishni yo'lga qo'yishimiz kerak. Baribir ham, demak, o'sha davlat joriy etayotgan islohotlarni amaliy natijasini biz ota-onalar, mahalla, keng jamoatchilik birgalikda ta'minlashimiz kerak. Rahmat goho shov-shuvlarga ba'zan uchroq bo'lib qolamizda ijtimoiy tarmoqda agar o'sha 16 yoshli qizni unashtirilgan marosimi juda ham keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Aslida buni aksi bo'lgan ijobiy bir holatlar, kontentlar, lavhalar u qadar shov-shuvga sabab bo'lmaydi. Shuncha ishlar qilinyapti. Balki milliy kontentlar mana shunday bir lavhalarni ko'paytirish ham kerakdir ijobiy natija olish uchun. Nazima opa juda to'g'ri fikr aytdingiz. Men axborot xizmati rahbari sifatida mana shu mamlakatimizda oila institutini mustahkamlash, xotin-qizlarni har jihatdan qo'llab-quvvatlash bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlarning amaliy natijalarini e'lon qilamiz. Demak, doim tahlil qilinadi. Bu narsa ommaviy axborot vositalari orqali e'lon qilinganda yoki o'shanaqa ma'lumotlarni Facebook tarmog'ida yoki Telegram tarmog'ida, ijtimoiy tarmoqlarda qo'yganimizda odamlar tomonidan go'yo har doim bo'lib kelgandek, bu yangilik emas. Deydi. Shunaqa paytlarda aytaman, nahotki insoniyat shunchalik ko'nikuvchan, shunchalik unutuvchani yaqinda bir ijtimoiy tarmoqlarda material chiqdi. Demak, maktab direktori o'zini o'quvchisini, demak, yaxshi o'quvchisini hali maktab tugatmasdan o'zini o'g'liga kelin qilib olish holati bo'lyapti. Demak, mana shu joyda biz ziyolilar ham, demak, mana shu tegishli davlat idorasi vakillari ham ba'zan o'zining mas'uliyatini unutib qo'yish holatlari bor. O'zimiz ham ibrat bo'lishimiz kerak, demak. Shaxsiy ibrat bo'lishimiz kerak. Mana shunaqa ajrim yoqasidagi oilalar, ajrimga bo'lgan munosabat, ota-onaga bo'lgan munosabatlar juda chiroyli ko'rsatilgan. Farzandlarni yoshlikdan boshlab ularni o'sha oilaga tayyorlaymiz. Oila tayyorlayotganda ularni tibbiy ko'rigini muntazam ravishda biz ham oila, ota-onalar ham ko'proq mas'uliyatni olish kerak. Yoshlikdan shamollashib bo'ladimi, boshqa kasalli bo'ladimi, bilmaydi. Sog'lom uzatvonman deydi, ertaga uzatadi qizini, uylantiradi farzandini, lekin bepushtlik holatlari bo'ladi. Mana shunda endi bizni mentalitetimizda ona bilan ochiqchasiga gapirish degan narsa sharm hayoga kiradi-ku. To'g'ri, sharm hayoga kiradi, lekin mana qizlarimizni mana maktab davrida maktablarda tibbiyot bilan birgalikda tibbiy ko'riklar o'tkaziladi. Tibbiy ko'riklarni o'zida ham aytishadi. Palonchini qizida shunaqa kasallik bor, bepushtlikka yaqin bo'lgan holatlar bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin, shamollashlari bo'lishi mumkin. Bu narsani ham biz ota-onalarga yetkazishimiz kerak. Endi onalar o'shani do'stdan bo'lish kerak-da farzand qizlari bilan ko'proq. Shuning uchun bu yo'nalishlarda ham tibbiyot hozir juda ham ko'p ishlar olib boryapti. Mahallalarda, maktablarda, hamma joyda targ'ibotlar, bepul ko'riklar, mana shunaqa kasallikni oldini olishga bo'lgan targ'ibot tadbirlar juda ham ko'p. Bu narsani biz ko'zimizni yumolmaymiz, lekin erkak kishini ham, yigitlarni ham ko'proq biz shu oilaga tayyorlayotganda ularni ham tibbiy ko'rigini to'g'rilab ota-onalar bilish kerak buni. Tibbiy ko'rikdan o'tkazish bo'yicha yo'nalishlar bor, bilasizlar. Turmushga chiqayotganda o'sha har biri 5ta yo'nalish bo'yicha o'tish kerak. Tibbiyot ko'rigidan o'tib kelish kerak. Hattoki shunaqa holatlar ham bo'ladiki, o'sha yigitni aqlida nosog'lom aqlli bolalarni ham uylantirib qo'yishadi. Ana shunaqa holatlar ham bor. Bilib turib. Yoki bo'lmasa qizlarida qandaydir bir holat bo'lsa, uni ham bilib turib onalar turmushga beradi. Lekin odamlar nima deydi debdi. Mana shu tomonlar bor. Keyin biz mana oilalarni ko'p o'rganganimizda farzandida ozgina bo'lsa-da nogironlik yo'nalishi bor. Lekin yo'q, men qizimni nogironlik olmaganman. Ertaga men uni uzatishim kerak deydi. Ona, buni uzatishingizdan oldin uni tarbiyalab, buni
tibbiyotda tuzatib olishingiz kerak. Ana undan keyinini o'ylang, baribir bolada ozgina bo'lsa-da o'sha kasallik alomatlari bor degan masalalar ham ko'p keladi. Mana shunaqa holatlarda o'sha ajim oilaviy ajimlarni ko'rganmiz, demak, tibbiyotga bo'lgan munosabatni ham, tibbiy madaniyatni ham oshirishimiz kerak oilalarda. Bugungi kunda Oila va gender ilmiy tadqiqot instituti faoliyat olib boryapti. Bu institut dastlabida Markaziy Osiyoda eng birinchilar qatorida O'zbekiston Respublikasida tashkil etilgan. Uni o'sha bir necha mana hayot talablaridan, ehtiyojlardan kelib chiqqan holda faoliyat yo'nalishlari faoliyat strukturasi tuzilmasi o'zgargan bo'lsa-da, lekin asosiy ustuvor yo'nalishi bevosita mana shu oilalardagi muammoli holatlarni aniqlash, ularni kelib chiqish sabablarini o'rganish. Mana kuni kecha Toshkent shahar hokimligi xotin-qizlar oila va xotin-qizlar qo'mitasi tomonidan Adliya vazirligi bilan birgalikda katta tadbir o'tkazildi, bir kinofilm qo'yib berildi. Oila masalasi har davru zamonda dolzarb bo'lib kelgan va shunday bo'lib qoladi. Bejiz xalqimiz oila muqaddas dargoh deb aytmaydi. Taqdirim yo'lidan chiqmasa qusur, oilam shaniga yetmasa putur, Allohga qilaman har kuni shukur. Shuning o'zi baxt emasmikan? Baxtimizni qo'rg'oni ham aslida oila. Farzandlarimizni vaqti soatida turmushga berib, ularni rohat va farog'atini ko'rish hammamizga nasib etsin. Mamlakatimiz hukumati tomonidan chiqarilayotgan mana shu go'zal qarorlar deyishga haqlimiz. O'zining amaliyotda natijasini ko'rsatsin. Dilbandlarimiz o'zimiz ham rohat va farog'atda yashaylik. Keyingi dasturlarimizda ayni mavzuni davom ettiramiz. Hozircha xayr, omon bo'ling. Tashrif uchun barchangizga tashakkur.